kimyoviy muvozanat qirq birinchi test eno va kisloroddan iborat sistemada demak no kislorod no dan iborat sistemada no va kislorodning boshlang'ich konsentratsiyalari mos ravishda besh mol taqsim litr va x mol taqsim litr noning oltmish foizi no ikkiga qadar oksidlandi va muvozanat yuzaga keldi kislorodning dastlabki miqdorini molda toping demak reaksiya berilgan no kislorod ishtirokida oksidlanadi va no 2 ni hosil qiladi demak ikki molekula no bir molekula kislorod bilan ta'sirlashadi n a d m yozib olamiz biz muvozanat ishlatgan paytda ya'ni nazariy amaliy dastlabki va muvozanat konsentratsiyalari degan Xo'p. demak nazariyda bu moddalarn yonida turgan koeffitsientlar qo'yiladi ya'ni ikki mol no ga bir mol kislorod reaksiyaga kirishib ikki mol no ikki hosil bo'ladi bundan foydalanib biz demak qancha modda amaliy ya'ni haqiqatda reaksiyaga kirishganini proporsiya qilib topa olishimiz mumkin bizga aytilyaptiki besh mol dastlab demak no bor va x mol kislorod bor no oltmish foizi reaksiyaga kirishdi 5 mol taqsim litr konsentratsiyasi yuz bo'ladigan bo'lsa 60% ni topamiz 60% 3 mol, 3 mol taqsim litr bo'ladi 3 mol taqsim litr bo'ladi demak 3 mol taqsim litri reaksiyaga kirishgan noni dastlabki 5 bo'ladigan bo'lsa qolgan ikkisi ortib qolgan noi demak reaksiyaga kirishgan mana bu 3 mol, bu amaliyga yoziladi ya'ni haqiqatda shuncha reaksiyaga kirishgan nazariy bo'yicha ya'ni reaksiya tenglamasi bo'yicha ikki mol noga bir mol kislorod reaksiyaga kirishadi uch mollikga esa bir yarim to'g'ri keladi proportsiya qilamiz birga ko'paytirib ikkiga bo'lamiz ho'p no ikkini topamiz qancha hosil bo'lgan bu orqali proportsiya qilsak ham bo'ladi yoki bu orqali farqi yo'q bir yarimni ikkiga ko'paytirib birga bo'ladigan bo'lsam uch chiqadi ya'ni no ikki uch hosil bo'lgan dastlab no ikki yo'q edi 0 edi dastlabki konsentratsiyada aytilmagan chunki va muvozanatda uch mol taqsim litr bo'lib qoldi demak kislorod qancha qoldi x taqsim x minus bir yarim qoldi kislorod endi bizga km berilgan va hajm berilgan ho'p dastlabki moddalar konsentratsiyada berilgani uchun hozircha hajm bizga shart emas demak kamni foydalanishimiz mumkin kam bu muvozanat konstantasi ya'ni ni noni nu ikkini kvadratini bo'lishim kerak noni kvadratiga va ko'paytirilgan kislorod konsentratsiyasiga mana shunda km chiqadi bu tenglama bo'yicha ya'ni shu tenglamani muvozanat konstantasi quyidagicha topiladi endi qo'yamiz joyiga mana bu 3 bor bizga km berilgan km 2.25 ga teng. 3 ning kvadrati bo'lingan 2 ning kvadrati va bu yerdagi x 1.5 ni a deb belgilab olaman umumiy qilib noma'lum son qilib belgilab olaman osonroq bo'lish uchun ishlash endi nima chiqadi bu yerdan 3 ning kvadrati 9, 2 ikkini kvadrati bo'lsa 4. ya'ni 9 taqsim to'rt a qoladi 4 a endi 9 ni 4 ga qisqartirib uborishim ham mumkin agar 9 ni 4 ga bo'ladigan bo'lsam demak ikki butun yigirma chiqadi ikki butun yigirma taqsim a qoladi bu yerdan buni agar yana ham soddaroq ko'rinishga keltiradigan bo'lsak ikki butun yigirma taqsim a barobar 2.25 -bar, ga. qachon bular teng bo'ladi a 1 ga teng bo'lsa agar a teng bir degan demak a qachon 1 ga teng bo'ladi a bu nima edi x 1.5 a ga teng edi x 1.5 teng bo'lishi kerak 1 ga. demak x teng bo'lishi kerak 2.5 ga. ikki yarimga yarim biz ikni topdik x nima edi x bu kislorodning dastlabki konsentratsiyasi edi Kislorodning dastlabki konsentratsiyasi endi bu konsentratsiya bizga nima so'rayapti mol so'rayapti ya'ni bu mol taqsim litr mol taqsim litr litr berilgan agar konsentratsiya 2,5 bo'ladigan bo'lsa 2,5 mol taqsim litr molga o'tish uchun 2 litrga ko'paytiraman 2 litrga bunda litrlar qisqarib ketadi shunda 5 mol qoladi 5 mol b javob